Yangi Gentra avtomat korobkamiz 8000 probegda. Akamiz gaz ustanovka qildirganlardan keyin o'sha payt programma bo'lgan mashin. Programmadan keyin mashina o'z detonatsiya bo'lib, mashina bo'g'ilishni boshlagan, keyin aytganini qilishni aytganini qilmay qo'ygan. Hozir buni kollektorlarni noto'g'ri tejilgandi, kollektorlarni to'g'rilab, korobka motor programmasini qilib berdik, agarda nechinalarni joyiga qo'yib qo'ydik avtomat korobkani. Sababi mashinada motorda hozirroq detonatsiya bo'lib qo'ygan. Mashinamiz 8000 kilometr yurgan, yangi mashina. Hozir test qilib ko'rdik birgalikda akamizni o'zlarini natijani fikrlarini bilamiz. Aka mashina qanday bo'ldi? Realni mana klientlarga realni fikrni ayting, mana qanday mashina shunaqa holatda hozir kollektorlarni to'g'rilab programmalar qilib berdik, qanday bo'ldi? Zo'r o'zgarish bor ancha. Rezultat sezdingizmi og'a? Boshqalarga tavsiya qilasiz? Tavsiya qilamiz. Bu og'alar mana shunaqa masala bo'layotgan bo'lsa, mashina hozir misol uchun hozirgi yangi mashinamizga motor nagruzka berib kuchaytirib yuborilgan programma. Lekin bizlar zajganingizni pozni qilgan holatimizda rezultat ko'rsatib berdik. И моторга нагрузка умеди, головкага, айниқса автомат коробкаларники вообще инжиқ бўлиб қолади бир ишдан чиқиб қолса. Айнан шу нарсаларга эҳтиёт бўласизлар, ограничениялар ўлдириб ташлаймайлар, мотор узоқроқ хизмат қилиши учун. Ҳозир ишхонамизга бовлингдан кир келишда мана установка мита, ёнда замина маслаҳаси бор. Шу ерга келаверасизлар.